Bugun darsimizda hayajonning speakingimizga ta'siri hamda uni yengish uchun zo'r metodlar ko'rib chiqamiz. O'zi speakingimizga qanaqa ta'siri bor hayajonni? Masalan, men har doim aytaman, hayajonni degan narsa har doim ishonch bilan parallel ravishda yuradigan narsa. Ya'ni, agar sizning o'zingizga ishonchingiz baland bo'ladigan bo'lsa, hayajoningiz kamroq bo'ladi. Agar sizning o'zingizga ishonchingiz pastroq bo'lsa, hayajon baland bo'ladi. Siz imtihonga kirgan paytingizda ekzaminer tomonidan ayni hozirgi holatingiz bo'yicha baholanasiz. Ya'ni siz qanday gapirsangiz, shunday baholanasiz. Hayajon ayni bizni, o'zimizni bilimimizni, o'zimizning potensiallarimizni ko'rsatishga bolta uradigan narsa desak ham bo'ladi. Chunki hayajon o'zi speakingda qanaqa ishlaydi? Hayajon qarang. Siz kirdingiz, ekzaminerga gapirayotgan paytingizda bir xato qilib qo'yasizda, o'sha xatoni o'ylab o'tirasiz. Men xato qilib qo'ydim, ekzaminer buni bilib qoldi deysizda, xato ustiga xato qilasiz. Ya'ni yangi g'oyalar o'ylashning o'rniga, yangi strukturalar ishlatishning o'rniga siz o'sha xato qilib qo'yganligingizni va ekzaminer bilib qoldi shuni degan hissiyot bilan siz xatoni ustiga xato qilib qo'yasiz. Va natijada sizning overall skoringiz past chiqadi, kutganingizdan-da ko'ra past chiqadi. Endi agar siz ishonch bilan kirib gapiradigan bo'lsangiz, o'zingizga nisbatan ishonch bo'ladigan bo'lsa, siz to'laqonli bor potensialingizni ko'rsata olsangiz, siz kutganingizdan ham ko'ra yaxshiroq skor olishingiz mumkin speakingda. Endi biz buni yengish uchun qanaqa metodlardan foydalanamiz? Menda ikkita zo'r samarali uslub bor. Birinchisi bu fiziologik, ikkinchisi psixologik. Fiziologik uslub bu 4, 7, 8 nafas olish qoidasi. 4 soniya nafas olasiz, 7 soniya ushlab turasiz va 8 soniya uni chiqarasiz. Bu nafas olish qoidasi qanday ishlaydi? Siz nafas olgan paytingizda, chuqur nafas olgan paytingizda qon tomirlariga kislorod to'liq yetib boradi va miyamizdagi parasimpatik nerv tizimini faollashtiradi. Va u o'z navbatida kortizol gormonini ishlab chiqarishni kamaytiradi. Kortizol gormoni kamaygandan keyin esa bizning organizmimiz xavf yo'q, hammasi joyida, tinchlan degan signalni beradi. Endi psixologik metodga o'tamiz. Uning nomi kiyimsiz olomon. To'g'ri, nomi juda qo'pol bo'lishi mumkin, lekin juda ham samarali metodika. U qanaqa ishlaydi? O'zi bilasizlarmi? Hayajon degan narsa shunday shakllanadiki, biz qarshimizdagi odam yoki odamlarni bizdan kuchli ekanligini biz shuran his qilganimizda bizda hayajon ortib boraveradi. Ya'ni siz omma oldiga chiqqan paytingizda ham, ekzaminerga speaking topshirayotgan paytingizda ham u mendan kuchli degan sizda miyangizda signal turadi-da va u xato qilsam sezib qoladi. U men xato qilmasligim kerak degan narsa orqali siz hayajonlanib ketib qolasiz. Va natijada xato ustiga xato qilasiz. Bilasizlarmi? Siz bog'cha bolasini oldida 20 ta, 30 ta, 100 ta bog'cha bolasini oldida nutq so'zlasangiz hayajonlanmaysiz. Yoki o'zingizni ukalaringiz oldida gapirsangiz hayajonlanmaysiz. Nega? Chunki siz his qilasiz, ular sizdan kuchsiz. Siz ulardan ustun ekanligingizni his qilasiz. Ya'ni boyagi metodikamiz ham xuddi shunday. Siz o'zingizdan boshqa hammani o'zingizdan kuchsiz, o'zingiz eng yaxshi ekanligingizni o'zingizga ishontira olsangiz, mana shu metod sizda ishlaydi. Ya'ni siz qo'sh tirnoqchida birgina siz kiyimdasiz-ku, qolganlar kiyimsiz. Mana shu paytda mana shu metodika zo'r ishlaydi. Men xalqaro toifadagi Ans instruktor YouTube hamda Telegram kanallarimda shu kabi foydali ma'lumotlarni bepul ulashib bormoqdaman. Yangiliklardan boxabar bo'lish uchun ikkala kanalimga ham a'zo bo'lib qo'ying.